Xo'sh. Assalomu alaykum, obunachilar. Yangi tuqqan sigirimiz bor. Qaysi fermada? Yastag'anda ferma. Bolasi nima ekan bu, momo? Buqacha. Enasi nechta sut beradi buni? Ko'p. Nechta? 20 tami, 30 tami? 30 tami? 20 ta. Ha, bo'pti. Bolasi nima? Bolasi buqachamikan? Bugun necha kun bo'ldi tuqqaniga? 4 kun. Молодец. Sotamizmi buni? Ha. Bo'ldi. Layk bosib qo'yinglar. Qanaqa qilib bossin laykni? Bo'ldi, layk bosib qo'yadi qizim. Indamaydi buzoqchangiz, a? Молодец. O'zingizga o'xshaykan-da bu ham. Sariq u, a? Ha. Sotamizmi buni? Ha. Kimga telefon qilsin? Obunachilar. Obunachilaringiz Ilyos tog'angizga telefon qiladi. Ha. Bo'ldi. Layk bosib obuna bo'lishni unutmang. Layk bosib obuna bo'lishni unutmang.